Hurmatli obunachilar, mana to'g'li ishqibozlari uchun Tojikistonning toza simjun paroda yemlashga tayyorlaridan keldi. Soni 60 bosh, xudo xolasa qiziqqanlar bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hozir tushirayotgan jarayonimizni ham to'liqroq ko'rsatib o'tib ketamiz. Hurmatli obunachilar, nima deyapti qo'chqonlarimiz? Like bosishga arziydimi? Nomer adinlaridan. Ayaq qo'li cho'ziq, naslga deysizmi? Go'shga deysizmi? Xudo xolasa 2-3 oyda tayyor bo'ladiganlaridan. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, podlisa qilib chorva guruhlariga tarqatib qo'yasizlar. Haqiqiy simjun kashtanlarini.